Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh kanalim kuzatuvchilar, kanalimga yaxshi kelibsiz. Bugun sizlar bilan qozon kabob tayyorlaymiz. Bismillah deb qozonga go'shtni solishni boshlaymiz. Yaxshilab oqarguncha qovurib olamiz go'shtlarimizni. Buni menga turmush o'rtog'im o'rgatganlar tayyorlashni. Sizlarga ham yoqadigan umiddaman. Albatta shu usulda tayyorlab ko'ring. Go'shtlarimiz ham qovurilyapti. Oqarguncha qovurib olamiz. Og'zini yopib qo'yamiz ozgina muddatga. Endi esa ustidan kartoshkalarni terib chiqamiz. Kartoshkalarni ham shuni terib chiqqandan keyin og'zini yopib 40 daqiqaga bug'lab past olovda pishirib olamiz. Ustidan bir bosh piyozni maydalab to'g'rab solib olamiz. Ovqatimizga yaxshi ta'm beradi. Yana og'zini yopib dimlashga davom etamiz. Sizlardan foydalandim. Ziravorlarni ustidan ezib maydalab sepib olamiz. Ovqatimizga yaxshi ta'm beradi. Yana og'zini yopib dimlab qo'yamiz. Ovqatimiz ham kartoshkalari pishdi. Uni pishganini vilka yordamida ko'ramiz. Pishgan kartoshkalarni terib olamiz. Ovqat tayyorlashimda xo'jayinim menga yaqindan yordam berdilar. U kishini qo'ylaridan ham hamma ovqatlarni tayyorlash keladi, alhamdulillah. Men ishga bo'lganimda barcha ovqatlarni bemalol o'zlari tayyorlay oladilar. Mana kartoshkalarimiz terib oldik. Endi qizigan yog'da uni qizarguncha qovurib olamiz. Kartoshkalarimiz qizargandan bir tarafini o'girib olamiz. Yaxshilab qizartirib pishirib olamiz. Juda ham chiroyli chiqadi ovqatimiz shundan. Turmush o'rtog'im ham ovqat pishirishga qiziqadilar. Nima ovqat yegilar kelsa o'zlari tayyorlay oladilar. Bu usulni menga turmush o'rtog'im o'rgatganlar. Kartoshkalarimiz ham qizardi. Endi uni suzib olamiz tarelkada. Piyoz kuyib qolib, uni olib tashlaymiz. Kartoshkalarni terib olamiz yog'dan. Ustidan pishgan go'shtni solib olamiz. Mehmon kelganda yoki biror to'y ma'raka qilganingizda shu ovqat tayyorlab ko'rsangiz juda ham barakali va mazali chiqadi.
ko'katlarni sepib olamiz ustidan. Ovqatimiz ham tayyor bo'ldi. Barchangizga yoqimli ishtaha tilayman. Albatta shu usulda tayyorlab ko'ring. Sizga ham yoqadi degan umiddaman. Keyingi videolarimda uchrashguncha xayr salomat bo'ling.